Hello YouTube, sizlar bilan men Zo'xshohmich. Bugungi videomizda Minecraft, lekin darjoshgan sari skinlarga aylanib boramiz. Videoni 3-qismini olamiz. 3-qismida Akobirmich mehmon bo'lgan. Shohruxmich, salomlashib qo'ying. Alaykum salom. Salom, ben senga salom beryapman. Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan men Shohruxmich. Akobirmich makki. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan men Akobirmich. Bugungi videomizda Minecraft, lekin darjoshgan sari skin almashadi. Nima deyapsan, obuna va nima? like tugmasini bosib qo'yinglar. Bittaga aytayim. O'roq qo'yibsan. Ketdiga daraja. Opalaringni kimga ulanganmiz biz? Menga, конечно. Mana настройка jon ketadigan qilib qo'y. Ha. Bo'la, obunachilar, sizlar bu videoga normal like qo'ysanglar. Man Herobrine bilan video oling, videoga tanlagansizlar. Birinchi o'ringa Herobrine tanlagansizlar, ikkinchi o'ringa Shohruh Mechni tanlagansizlar. Shuning uchun Shohruh Mech bilan video chiqarish qaror qildim. Sho Gapirib turish iloji вообще yo'q, sizlar tishlaydi gapirsalaring. Gapiringlar ey. Videoga chiqmayman. Hozir obunachilar, bitta pauza qilay, bular buvisini ketqay. Yo, saf. Sapsariq, sapsariq. Bilyapman, mani skinimda bo'lmasa nima ichidim? Mani skinimda nima ichidim? Lekin bu sariq skin har doim qo'yib qo'ya Shohmani. Anoga loy skin berib qo'ydik. Akobirga xafa bo'lmaysizlar, chunki Steve Alex bitta. Ketdim, man toshga ketdim. Ketdi, obunachilar, toshga olay video qilaman. Video qiziq bo'lishi uchun. Daxi. Nahoylama. Давай. Man obunachilar, man 18 ta tosh topdim. Endi bular esonmangina chiqadi. Shohruh qiynaladi. Yordam bunga yordam degan, insof degan narsa uyga qolib ketgan. Let's go. Hozir yo'q. Ochib berdi menga. Короче, Akkauntni qaytarib oldim. Akkaunt qaytarib olibdi. Man videoni pauza qilganman. Pauzani yoqdim. Uni Pauza qilganmisan? Pauzani hozir yoqdim. Sen akkaunting maqtayapti degan video yoqdim. Короче, buni akkaunti bor ekan, menga yo'q ekan, shu maqtayapti. Akobirga chiqib ketish kerak. Roblox. Yo'q, beshta dalaxim bo'lgan ekan. Shuni bilmabman, endi bildim. Shohruh 999 o'zi bejoy qoldirilmagan hech qaysiga. O'zi qoldirib bo'lsa-da katta gap. Shunday. Sizlar daraja ko'payib yotmanglar. Shohruh, men ko'paytiray. Videoni o'zi bilasan-ku, ko'p bilmasa ham. Bilamanmi? Man qo'y parkurskiy qo'y ekan. Yo'q! Obuna sizlar ko'rmadilaring, agar men videomni ko'rib like bosib qo'yasizlar, dashbet keyin ko'rasizlar, zo'r bo'ldi. Qo'y tryuk qil. Yo, WhatsApp birinchi daraja. Akobir, men sen o'ldirishlaring shart emas, men o'ldirsam bo'ldi. Tushundingmi? Sen bir bitta narsa beraymi? He, men darajam ko'p. Men tentayman, balla kommentariy. Ba, senga. Kommentariyaga Zohid dabba deb yozib ketmanglar. Bo'ldi, yetaman. Menga tovushli narsa. Birinchi daraja bo'ldimi, bo'lmadi? Mana men anon bor, anon bor mana. Sal hozir chiqib ketardim lekin. Obunachilar, hozir birinchi daraja bo'lib video qilaman. Mana obunachilar, biz qo'y topdik. Mol. Mol. O'zingga o'xshagan. Obunachilar, biz birinchi daraja bo'lamiz. Mana shular o'ldiray keyin. Obunachilar, birinchi daraja. Let's go. Короче, da qochib ketdim. Voy, bilyaq. Короче, men o'zimizni jamoa skiniga kirman. Bilyaq. Ya, yana o'ldim. Ana hackerga kirdi va Shohruh manoga kirdi. Yo'q, yo'q. Yo'qot hozir obunachilar, buni narsasi yo'qotib olay. Birinchi daraja. Короче, obuna ya yana qayta oling. Yo'qot uni. Sepma menga. Shohruh yo'qot. Bo'ldi. Ishlatmaysanmi? Ishlatmaydi. Mana bu gapib o'ynasak boshqa gap bo'ladi. Shoh, Azoh, Shohmich. Qara, ikkinchi daraja. Короче, tupur. Mana obunachilar, urma. Bo'ldi, buni daraja desha Shohruh ko'tingga ur go'shingni. Mani, короче, men silaymga akobirmay tiqilma. Bu o'zicha chala qo'rqinchli skiniga Shohruh dakkavrga kirib, dak, businiga kirib ketibdi. Kim go'sht oladi? Dab. Ya, cho'chqa go'shini oldi. Короче, bolalar, like bosinglar. Hozir men Hozir kutib tur. Obunachilar, men o'ldim, yana boshqatdan daraxt chopib kuchayamiz. Mana. Daraxt chopib kuchayamiz. Endi skinlar Men o'ldim, men o'ldim. Skin keep inventory yoniq turadi. Ya'ni o'lsak ham skinlarimiz turadi. Turadi. Men o'ldim, men o'ldim. Hozir obunachilar 3-daraja yig'aman, keyin yana daraja ko'payib ketaveradi. 3-daraja yig'ay, voy, mana mol. Obunachilar, mana eson-omongani qaytarib oldim narsalarim nima? Ana ular darajalarda. Hozir 4 bo'laman, keyin videoni qilaman. Короче, obunachilar, men 4 bo'ldim. Ko'tish karakterlaring nasidan 4 bo'lib qoldim. Men bechora bir 5 marta o'ylab chat ko'rsataman obunachilar. Shohruxni ikki marta o'ldirdim man bechorani. Qochib ketdi. Qaysidir go'rga, короче, ketdik. Mani obunachilar, man Prizmarin, Akobir Mich boy, Shohrux Mich esa horror. Man Prizmarinman, obunachilar, Prizmarinni obunachilar ko'pmi kommentariy, man qochdim. Yoki Zohir Shohimichni obunachilari ko'pmi? Prizmarinniki manikidan 90 barobar. Shohrux urma. Короче, obunachilar va videoga qaytib man мужский lar Cho'tda o'ldiraman. Nimagadir kech bo'lmayapti. Cho'tda Shohrux boya kreativga o'tganing sababli kech bo'lmayapti. Kreativga o'tganim yo'q hech. Boy o'tdingki. Shohrux man o'ldir. Moment. Короче, obunachilar, videoni bitta pauza qilay. Короче, obunachilar, daraja voy o'ldiruvdim. Qachon? Yo, 5! Obunachilar, let's go! Man Diamond Dream. Короче, man Blue Dream, ya'ni man ikkinchi kanalim Blue Dream. Man bitta daraja qolib ketibdi, bir Blue Dream bu man ikkinchi kanalim va Akobir kanali bo'lgan Похуй, man sababli. PvP qilaveraman, Zoh xafa bo'lma. Qoch, o'ldirma! Ya, darajasini man olaman dedim. Bitta. Короче, hozir obunachilar videoni yoqib tashlayman. Chekib oldi. Короче, obunachilar bilan o'zicha chat yozyapti. Man buyoqqa esa daraja ko'paytirish bilan bamban. Unangni uray. Qara, bu mana shu yala dalba. Короче, bunga e'tibor bermanglar. No, harflar o'qiyotibdi dabba. Man. Короче, man buga darajalar qayerdan kelib qoldi bu? Boya Akobir o'ldi, obunachilar. Akobir bitta o'lib oldi shu joyga. Uuu, sikalmashadi. Короче, man 6-darajadaman limon. Ya, bu nima? O'tir, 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 bu nas bosgan narsani yo'qot. Man kerak emas. Shohrux! Короче, man Shohrux skinga, man limonjonga va bu bitta ko't skinga. Короче. Nima? Yo, WhatsApp o'ldirdim, daraja tushdi va bizlar 7-daraja mol bilan 7-darajaga ko'tara oldim. Viu. Короче, obunachilar, man skinga o'tdim. Man bu chala hacker, Shohrux. Shohrux, man Bakobir. Qara, lulini qara, bila. Barchalar kim yoshi mircha o'ynaydi? Man. Ana gala deysiz kela, san yumasan, san San yumasan. sen o'ynaysanmi, Zohir? Yo'q, man tomosha qilaman. Короче, Doim. man daraja ko'paytiraman bularni qilguncha, o'ynaguncha deysiz let's go. Ki don. Короче, da qachon 7-daraja, 8-daraja, let's go. Короче, obunachilar, Baxshi! Ana Shohrux shekirga kirgan va Akobir o'zicha chalaboy, man Red Minecraft, Red Minecraft legenda, Red Sila. Let's go. Kommentariyaga xohlagan trendlaringni yozib ketinglar. Mo'maysinikini yebdi bu. Labing tiqma dalbayab qo'limni oldigan. Короче, Akobir ketdi, chiqib ket Akobir, iloji bo'lsa. Uzoq o'tirganingdan ko'ra chiqib ketganing bizga ham yaqinroq, to'g'rimi obunachilar? Qolib ketsang juda ham zo'r, tiqilmasang bo'ldi. Nima qo'shdik bir? Ko'tingni qisib o'tirolmaysan joyingga. Nima? Короче, obunachilar. Anaga pauzaga emas ekan, endi bildim. O'ynamaslik kerak-da, Akobir. Men o'zim kuchim bilan yig'ayman, Shohrux o'ziga o'zi salom alaykum, va alaykum assalom deydi. Va alaykum deydi, dalbebim qarab. Короче, obunachilar, pauza. Akobirni urib qara qilish. Mana obunachilar, men qo'yni o'ldiraman va Shohrux o'ldiray, sakramay, qisib tur. Shohrux legendariyasi yoqilgan, ovqat ketmaydigan. Qani sizlar? Qissamga ham. Ya, lekin o'chirdi bu ko'z tegdi. Bля, qachon bo'lamiz? Let's go. Короче, obunachilar, sizlar videoga like bosinglar va Короче, man. Yu, 9. Ya, bilan. Yo, yo, WhatsApp. Obunachilar, qaranglar bu nima Ot. Nima? Ketayotdi. Olishma. Qaranglar, man do'stligim ramzi skin, Shohrux Mech bilan va ana Akobir Bidrok va man. Ya 13-daraja короче, obunachilar yangi skinga. Yo'q. Walla. Obunachilar, men ovqat yeyapman. Mak qilib. Короче, men o'zimni eski skinim, Hamam bo'lsa Herobrine va bu bilmayman. qo'rqinchli. Bir rang-barang skinim o'zini. Sho'roq ana Teginma. men ochib ko'rishga ham iloji yo'qmi? Oy, bir ikki deydi. Aka birol. Mana obunachilar u chidayapti. Hammasi chidayapti. Shuncha soatdan beri qilaverib charchab ketdim. Nega men videolarim ko'rib like bosmaysizlar? 28! Yo'q. Nima? Darajam 11, 12 bo'lyapti obunachilar. Juda charchadim. Narsa qilaverib, Shohrux yordam beryapti menga. Darajada сейчас tugaganmi? Tugasa ham men uni foydalanmayman. Endi sizlar like bossalaring, короче, videolar chiqishiga motivatsiya bo'ladi va bizlar hech qachon 12 daraja bo'la olmaymiz. Like bossalaring 12 daraja bo'laman. Like bossalaringmi o'ldiryapman qo'ydi. Like bos. Barobardir. Biza do'st Ay, bo'ldik. obunachilar bugun sizlar bilan Akovmech va Zohib Shohmech va Shohruxmech bo'ldik. Xayr obunachilar, sizlar bilan men Shohrux. Videoda like va obuna tugmachasini bosib qo'ying. Ha, hackerdan chopgan. Qani bo'lmasam ketdi. Mana shu iflos oq tugmachani.